Kayna gorsak tem tushpasın da. Ustularım. Tapqan hamsa shunday to'kin bo'lsin. Shunday bo'lsin. Nima tilasa tilovni bersin, ko'kin tayyorlar qasin chiqqan. Hamsa qo'y bo'lsin, ko'rinari joy bo'lsin. Ay baxtli bo'lsin, aydin taxtli bo'lsin, barakli bo'lsin, kerakli bo'lsin. Qizli bo'lsin, abidli bo'lsin. Qo'shni qarisi bulun bo'lsin, qizil bo'lsin. Tushgan yerga jarasi, baxtli kelinchak bo'lsin. Xudoy xizmatkor bo'lsin, Xudoy qaynatasi, qaynatasi aytgan bo'lsin. Ana shu men tilak. Ana rahmat. Olayni ahdan yeb tur. Sizim bu qabuldan. Мен кечим келдим. Не хаяят. Кроме того, что я говорю, что я хочу, чтобы Ağan, ikkaş baxtlı olsun. Yaşlar baxtlı olsun. Sizlərdən işləriniz zəhmət kəsbkarlarınız bərəkət görürsüz. Yaxşı günlərdə elin nəzərində qalmağınızdır. Elin xidmətdən. Zəhət yetən 7-ci günü fərdə tamam götür. 8-ci günü fərdə tamam götür. Nəsbəsi görəcəyimiz. Hə, bu oldu. Ha, kərəmən var idi ki. Yox, come.
sadasasida davramizga taklif qilamiz. Qarama-qarama. Mana bu yoq keng bemalol opajonlarimiz, mana quyosh tomonga ham agar stullar bo'lsa qo'yib bersanglar, yosh katta onajonlarimiz o'tirishadi. To'ylar muborak bo'lsin. Qarama-qarama, yaxshi kayfiyat bilan kelinimizni taklif qilamiz. Kelasi mana shu paytlarga quda xolamiz qo'sh beshiklarni ko'tarib beshik to'ylarga kelishlik nasib qilsin. Hurmatli aziz ayollar, mana bu yerga joy qilingan, iltimos o'rab oldilaringiz. Men ham kimdir ko'rib turishim kerak. Vobshe-to men raisman bugun, ya'ni sizlarni boshqaraman. Shuning uchun iltimos, mana keng joy, hovlimiz keng, hamma ko'radi. Hamma narsaga bosh qosh bo'lib yuribdilar o'zlari. Onamizga salom qilasiz. Ana undan keyin ammajonlarimiz tayyor turishadi. Keyin xolajonlarimiz. Demak, nomlari aytilgan opa-singillarimiz kelishsa, videolarga ham chiroyli tushadi. Kelin poshamiz ham sekingina tanishib oladilar. Demak, hamma tayyor bo'lgan bo'lsa, kelin salomimizni boshladik. Marhamat.
Salam.
Hiç kalmasın kem küstü şu ilin yarısı. Hiç kalmasın kem küstü salamnama mirası. Mihman gelgen salam, salam salam yar yar. Gelin salam yar yar. Siz ya gelin ben salam, salam salam gelin salam. Mihman gelgen salam, delege çıkıp koy bakkan, uyge kirip gel çıkkan. Salam salam yar yar, gelin salam yar yar. Kabul eylen bala canlar, siz ya gelinden salam. Kelin salam, kiyenkelerge salam. Kare kettik, şu cöyden davam ettiremiz. Endi oynardım. Bahtiyar eke kaynağalarge salam kılarken biz. Kelin bahtiyar kaynağalarge. Rahmat, rahmat, sağ ol iyiler. Uçan başı deykenle kelin. Salam sabırlı. Salam sabırlı. Yet kazıp koyasana, iş tutturttile. Mali kelişke uyarsana, şu anda kabuk koyulabilir. Kelin salam, rahmat. Köp yaşayın. Çalışış şekilliydim. Rahmat karselerim için. Sağ olun. Karseler.
bajargan qo'llaringiz zart ko'rmasin iloyim. Ko'p yashan kelin toshga mana chiroyli kelin salomlarini taqdim etdilar. Tashqari sovuq bo'lsa ham chiroyli sarpolarini kiyib sovqatmasdangina hamma-hammaga bundan buyog'iga haqiqiy qarindosh urug'lariga salomlarini taqdim etdilar. Ilohim umringizdan baraka toping. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Ser farzand, ser davlat bo'ling. Xudo xolasa beshik to'ylarda bundan ham chiroyli bo'lib sog'lik omonlikda ko'rishlik nasib qilsin. Endi hozir urf-odatga kirgan. Demak, kelinimiz sarpolarini almashtirib chiqadilar. Nechta qo'shiqqa ulgurasizlar? Yo, bitta qo'shiqqacha chiqasizlarmi? Chaqqon chaqqonmasligini bilib olamiz-da qani. Yangi poshalarda chaqqon bo'lasizlar. Vaqt ketdi. Qani endi onajonlarimiz, hech ham kecha charchamagan bo'lsak, ammalaru, xolalaru, momajonlar, onalarimiz qani ketdik. Hamma-hammani raqsga taklif qilamiz. Har marhamat. Yeah.
yaşar halin sayası. Başında şirazı, elinde sazı. Seher vakti gelir yarın avazı. Hoppana hoppanları derdim davası. Juda chiroyli o'ynadilar, ko'z tegmasin ilohim. Sog' salomat bo'ling, o'ynagan oyoq qo'llar dard ko'rmasin. Hammani shunaqa yaxshi kunlarga yetkazsin. Endi Zuhra opa xormang, to'ylar muborak bo'lsin. Men qaynana bo'lmish desa bir juda yoshlari kattani o'ylagan ekanman. Juda yosh ekansiz, hozir ichkarida qovurdoyib, kelinimizni onasi ham juda yosh ekanligini ko'rdim. Akalarimiz yaxshiligidan shunaqa yosh bo'lib yuribsizlar-da, xudo xolasa, to'g'rimi? Ilohim jonlari sog' bo'lsin akalarimizni. Topkanlari doimo to'ylarga buyursin. Qani endi Quda xolamizni ham sekingina davraga taklif qilamiz. Qani chaqirib kelasizmi endi, bugun siz mezbonsiz. Kelinda oyijonlarini. Bu kishilar ham o'zlari hali kelinga o'xshar ekanlar, ko'z tegmasin. Ilohim jonlaringiz sog' bo'lsin. Ilohim qudachilik, miyichilik bo'lsin. Qudalar opa singildek bo'linglar. Opa singillar bir-birini ko'rganda quchoqlashib ko'rishib qoladi. Hozir ko'ramiz. Qani quchoqlashlaringizni ko'ramiz. Qarsang chalib turamiz. Hammani shunday yaxshi kunlarga yetkazsin. Ilohim farzandlaringizni ortidan bir-birlaringizni ko'rganda mana shunday xursandchilik bilan yorug' yuzlikda ko'rishlik nasib qilsin. Akalarimiz ilohim jonlari sog' bo'lsin. Ularni topganlari doimo to'ylarga buyuraversin, ha ilohim. Endi Zuhra opa bilaman, to'y arafasi yelib yugurgansizlar. Kecha qo'shiq ona haqida qo'shiq aytib beruvdik, o'ynashga vaqtlaringiz bo'lmadi, rasmga tushdilaringiz. Bugun bir gapirasiz endi. Maylimi? Siz gapirasiz, o'sha qo'shiqni kecha qo'shdik, shular gapirasiz. O'sha qo'shiqni davom ettirasiz, ola? Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi akajonlar. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir onalar haqida qo'shiq aytamiz, lekin bir Zuhra opa gaplarini, bir tilaklarini tinglaylik, ha? Yuragidagi mana yoshlarimizga, mana kelgan opa singillarga, qaynagichi, qaynopalarga, hammasiga, qo'ni qo'shnilarga chiroyli tilaklari bo'lishi mumkin. Marhamat. Guahman, dende. Gafka cevap verirsin gerek. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan qardoshlarim, ammajonlar, xolajonlar. Takidali. Chatchi, bo'lsin. Sizni yetib tashlasin.
Avvalo marxonadan kelganingiz uchun katta rahmat. Allohim kelinim o'g'lim bilan qo'sha qansin. Shunday kunlar nasib qilganiga Xudoga shukr. Allohim o'tgan onamning ruhlari shod bo'lsin, xursand bo'lib qolsin. Shunday kunlar nasib qildi. Allohim hammaning umri uzoq bo'lsin, baxtli bo'lsin. Allohim xulqaroy kelinimiz qiz bo'lsinlar, ha. Dostonjon esa kuyovmas o'g'ildek bo'lsinlar. Mana onajonimiz ham borlar, kecha yubileylari bo'lgan. Qanilar onamiz ham. Ilohim ularni ham jonlari sog' bo'lsin. Kelin poshsha, endi ularni duolarini olib, ayajon dadajonning duolarini olsanglar, Xudo xolasa turmush yo'llarida kam bo'lmaysizlar. Sizga endi nevara kelinda, to'g'rimi? Nevara kelinlar muborak bo'lsin. O'zingiz ham ko'z tegmasin, bardamgina bo'lib Xudo xolasa chevaralarni ham to'ylarida o'tirishlik nasib qilsin. O'tgan tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Joningiz sog' bo'lsin. Endi sizga mazza bo'ladigan bo'ldi. Ham bu kelin, ham kelin u mazza. Xudo xolasa bir qo'llaridan bir issiq kina choylarni ichsanglar, Xudo xolasa hamma charchoqlar chiqib ketadi. Endi enajon gapirasizmi bir kelgan? O'ynab berasiz. Siz kechadan beri o'ynayapsiz, ko'z tegmasin. Endi qiz uzatganda ham tushunamiz, o'ynab bersangiz kerak. Gapirishga uyalibgina turibdilar. Tushunamiz, mayli. Hammani shunday yaxshi kunlarga yetkazsin. Hammani uyda shunaqa chiroyli to'ylar bo'lsin. Davrada onajonlarimiz o'ynarsin. Qani marhamat. Xudo tomonidan kelgan mehmonlarimiz ham kelinglar, hamma-hammani taklif qilamiz. Yeah.
sağ bo'linglar. Qoyil gap bo'lishi mumkin emas. Kelin poshamiz ham ko'p yashansinlar, yangi jonlari ham sog' bo'lsinlar, chaqqon ekanlar. Mana 2-3 marta bemalol chiroyli sarpolarini kiyib hamma-hammaga salomlarini taqdim etib turibdilar. Ilohim mana shu mahallaning, mana shu uyning eng oldi tushgan uyni chillaxona deyishadi. Chillaxona, Murodxona. Qani onajonlarimiz bir kelishsinda, mana shu chillaxonada bir yoshlarimizni, kelgan mehmonlarimizni duo qilib qo'ysalar İlohim ijobat bo'ladi degan umiddamiz inshaalloh. Qani onajonlarimiz, yoshlarimizni duo qilib qo'ysinlar, keyin o'yin kulgini davom ettiraveramiz. Ya o'zingiz duo qilasizmi, enajon? Keling. Siz aytaveram bu kishi davom ettiradi. Siz aytingiz. O'yin yana davom ettiradi. Duo qiladi. Assalomu alaykum, aziz qudajonlar, mehmonjonlar. Qadamingiz xush kelsin aziz kelinjonimiz. Ilohim Dostonjon bilan qaray qo'sha qarisin, uvali juvali bo'lsin, ser davlat ser farzand bo'lsin. Hamisha Allohim o'zi panohida asrasin. Dasturxon ustida duo asrasin. Yaxshi niyat qilingan to'ylarda qilingan tilaklar asrasin. Allohim yaratganning o'zi asrasin sizlarni yomon ko'zlardan, yomon so'zlardan. Ilohim mana shu xonadan hamisha to'yxona, murodxona bo'lsin. Tog'ajonimning hovlisi hamisha to'yxona bo'lsin. Endigi kelin salomiga omonjonlar kelin salomiga kelasiz xudo xohlasa. Qator qator to'ylarimiz bor, yanaga hafta ham to'ylarimiz bor. Mana kennayim bizi sulolamizdan eng kengsi avlodi bo'lib qoldilar. Gulsin kennayim uzoq umr ko'rsin. Anvarjon bilan Zuhroyam qo'sha qarib mana shu o'g'illarini, kelinlarini rohat farog'atini ko'rsin. Hech qachon hech narsadan kam qilmasin. Niyatlariga, murodlariga yetsin. Allohim bandam desin, Muhammad ummatim desin, chihoriyorlar do'stim desinlar. Mana bugun chillaxona dedingiz, chillaxonadagi jamiki aytilgan yangi tilaklar ijobat bo'lsin. Arvohlar qo'llasin, firlar madadkor bo'lsin. Nuriddin tog'am, Salohiddin tog'am, Erkin tog'am, xolalarim, yaqinda o'tgan singlim hammasini arvohlari shod bo'lsin. Ilohim to'ylar to'ylarimizga ulanib, to'ylar g'aznalarga ulanib ketsin. Hamma mana shu yerda yaxshi niyatda duoga qo'l ko'tarib o'tirganlarni ham uylari to'yxona, murodxona bo'lsin. O'g'il uylayman deganlarga yaxshi kelinlar nasib qilsin. Qiz chiqaraman deganlarga yaxshi kuyovlar nasib qilsin. Qizlar chiroyli go'shangalarga kelin bo'lsin. Ilohim hamma murodiga yetib, o'lim bo'lmasin, yomonlik bo'lmasin, to'y bo'lsin. Mana shu qizim, meni qizim, sinfdoshimning qizi bu. Har doim hammamizni to'yimizda yor-yor aytib, yellalar aytib, xursandchiliklarga hammamiz bir-birimizga sherik bo'lib turaylik. Allohim omin degan bo'lsin. Omin. Gapingizga bitta yellar sinlasinlar, onalar uchun, otalar uchun. Ko'tarinchi bilakni Xudoyim bersin tilakni. Bob qarasin, qidirdorisin, ketmas davlat bersin, keyin keldi bersin. Voya tinchligimizni bersin, zamonimiz tinch bo'lsin, Xudoya. To'ylar bo'lsin, tomoshalar bo'lsin. 2 yosh baxtli bo'lsin. O'ynab, o'sib, tushgan yerga yarashib, baxtli kelin bo'lsin. Ser farzand, ser davlatli bo'lsin, Xudoya. Xudo qudalar soz bo'lsin. Umrlari uzoq, nima tilasa tilagini bersin. Xudoya ko'pdan qatar yararlar qasin. Endigi jim shu kunda 5 to'ylarga kelin. Akbar, ilohim shunday bo'lsin. Onajonlar doimo sog' bo'ling sizlar. Xush kelibsizlar. Sizlarga ham rahmat. To'ylar qilganlaringizda kelin poshamiz chiroyli sarpolarini kiyib yelib yugurib xizmatda bo'lsinlar. Xush kelibsizlar mehmonlar. Kelinimiz ko'p yashang, baxtli bo'ling. Endi ichkarida yana первый, второй deyib chiqdik. Yana hali qolganlari bo'lsa kerak, hali bor. Demak, hamma-hammani ichkariga taklif qilar ekanmiz. Kelin poshamizni sekingina yor-yorlar sadosida go'shangasiga, ana keyin fartuklarini taqib oshxonasiga kuzatsak kerak. Ilohim baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Oq ko'ylagim yengil yo'q. Oq suv tinga rozi bo'lar.
da köprükdən am taxtin bolsun yar yara taxtin bolsun payğambarın qızı dağa baxtin bolsun yar yara baxtin bolsun payğambarın qızı dağa yar yavra baxtin kılsın hay hay olam rahmat sağ bolinglar hammani uyda shunaqa to'ylar bo'lsin hammani yaxshi kunlarga yetkazsin bizni qilgan xizmatimizga rozi bo'linglar yoshlarimiz baxtli bo'lsin o'ynayman deganlarga yana bir akamizdan iltimos qilamiz bir juft qo'shiq qo'yib beradilar Hamma-hammani yana raqsga taklif qilamiz. Qudalarimizni kelgan mehmonlarimizni ichkariga taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.